Assalomu alaykum kuzatuvchilar, men Mingli Foral. Mana bizda Qashqadaryo viloyati Nishon tumani yo'li. Mana ko'ryapsizlar, yo'l qanday buzuq, rasvo holda. Mana ko'ryapsizlar yo'lni. Xalq birinchi darajali yo'lga soliq to'laydi. Mana yo'lni ko'ryapsiz ahvol. Mana shu yo'l birinchi darajali yo'lga javob beradimi? Mana ko'ryapsizlar. Holatini. Yo'lda ahvolini qarangizlar mana. Xalq mana shu yo'ldan foydalanadi, soliq to'laydi. Mana buni qarang. Yamalgan yo'llarning ahvolini qarang mana. Betonlar uchib ketgan. Bir haftaga borgan, 15 kunga borgan, bitta yomg'ir tekkan, mana beton degan narsa o'zi qolmagan. Mana yo'llarni qarang, buzuqligini. Yo'lni ko'ryapsizlarmi? Bu Qashqadaryo viloyati Nishon tumani, Gres, Nishon orasidagi yo'llar. Mana kay. 70 tezlikda haydashni o'zi qiyin. Bu yo'lga bunga radar qo'yadi, boshqa narsa qiladi. Yo'llar qanday xarob ahvolda. Mana qarangizlar. Yuqorida birorta televideniya kelsa bularni remont qiladi. Yana rasvo ahvolda mana yana boshlanadi mana. Ko'ryapsizlarmi? Bu Nishon tumani Gres orasidagi yo'llar. Mana gaylar turib mana buzuq yo'lda to'xtatyapti mana. Buzuq yo'ldan gaylar to'xtatyapti. O'zi 70 tezlikda oshirishni o'zi imkoni yo'q. Yana buzuq yo'lga turib olgan gaylar. Mana yo'lni qarang, buzuqligini qarang. Mana buzuq yo'lni qarangizlar. Mana ozroq yana yaxshi bo'lgan. Mana bunday bo'lish kerak. Aslida yo'l sifati mana shunday bo'lish kerak. Eng bo'lmaganda mana shunday yo'l bo'lsa haqiqiy yo'l bo'ladi. Mana bu yo'lga birinchi darajali yo'lga soliq to'lasa, aholi foydalanayotgan mashinadan hech qanday ziyon ko'rmaydi. Yana mana 200 metrdan keyin yana buzuq yo'l boshlandi. Mana temir stolbada radar. Oddiy stolbada, temir stolbada bo'lish kerak aslida bu. Temir stolba emas, oddiy. Nima deydi? Beton stolba. Mana buzuq yo'llarda tomosha qiling, mana. Mashinalarni otishini qarang. Mana bu ahvolni qarang, mana. Yamagan degan qanday xarob ahvolda yo'llar. Ko'ryapsizlar? Mana birak yo'llar. Hatto chiziqlari ham yo'q bo'lib ketgan. Kuzatib boringizlar, sizlar Mingli Foral kanalini ko'ryapsizlar.